Hurmatli obunachilar, sizlarga may qo'g'irchog'imizni ko'rsataman. Размер lari kattagina bo'ladi. Bu sifatli qo'g'irchoq, qo'llari, oyoqlari yumshoq bo'ladi, silikondan bo'ladi. Ko'zlari toshli bo'ladi, haqiqiyga o'xshaydi. Ko'rinishlari ham chiroyli ishlangan bo'ladi. Sochlari mana boshqa qo'g'irchoqlarda ko'pida orqasini olsangiz kal bo'lib qoladi-yu, bu unaqa bo'lmaydi. Keyin mayin, xuddi haqiqiyga o'xshagan sochlar bo'ladi. Material, kiyimlari ham sifatli, HB material bo'ladi, yaxshi material bo'ladi. Keyin qorinchasidan bunaqa knopkasi bo'ladi, bosganinglarda har xil tovushlar chiqaradi. Oyoq qo'llari bukiladi. Yaxshi qo'g'irchoq, качественный hisoblanadi.